Bo'l, endi конкретно yomon jahlim chiqdi mana hozir. Massajini qochirib qo'yaman bu bolani hozir. Qatingni yulib yuboraman, bitta basharangni g'ijimlab tashlayman, sassiq. Men dunyodagi uchta omadli insonni bittasi men bo'laman. Garri Koko. O'ldi. Hop, ikkinchi raund. Yot yerga! Yerga yot. Man enang bilan birga o'qiganman, bilasan? Oho, Osmon! Buni kallasi devorga tegib ketdi. Hozir menga bericha qiling. Man hozir yomon qilaman bularni. Aka, просто hozir erkak. Kim otib tashladi jon Shiremboynimi? Qarshi turing, mana o'tib keting. Og'a, go. Хорош. Punta qalay bo'lsin? Ha? Mana bu yerda Batman turibdi, нахуй. Настоящий Batman jada. Siz layk bosmaysizlar jada.